qaynonamdan qarzim bor. So'zlarimni dildan uqqan o'z onamdan arzim bor. Menga shunday o'g'il tuqqan qaynonamdan qarzim bor. Sarpolarni qilib bergan, qaynotamni shilib bergan, o'g'lini ham bilib bergan qaynonamdan qarzim bor. Bolam, ona qizim degan, meni xuddi o'zim degan ovqatimni maqtab yegan qaynonamdan qarzim bor. Doimo men tomon bo'lgan, men bug'doy u somon bo'lgan, men yomon deb yomon bo'lgan qaynonamdan qarzim bor. She'rlarimni tinglaganim, qadrin bilib bilmaganim, xizmatdadir jon u tanim qaynonamdan qarzim bor. Ko'zlarim bor chaqnaydigan, so'zlarim bor avraydigan, erim kelsa maqtaydigan qaynonamdan qarzim bor. Qovoq uysam indamagan, erim suysa indamagan, ovqat kuysa indamagan qaynonamdan qarzim bor. O'zini hech g'amin yemas. U ham inson, robot emas. Meni hech ham yomon demas. Qaynonamdan qarzim bor. Aytgan so'zi ma'no hikmat. Bo'ynimda bir farzim bor. Duo qilay, olay qilay xizmat. Qaynonamdan qarzim bor.